Mana, короче, Qabadin akamiz Jizamni ukasi Alisher Mobile'dagi 16 Pro Max oldi. Tabriklaymiz. Aka. Bismillahirrohmanirrohim. Oching mana. Bonusiga чехол, стекло, blok, original qo'shib berdi. Зарядник, да? Qani. Hamma narsasi bor. Bonusiga mana ochyapti. Tabriklaymiz, hammasiga taklif etamiz. Alisher Mobile. Assalomu alaykum hammaga. Mana kengizlar, yangi magazin. iPhone'larni Ochilibdi. tir-tiridan bu. iPhone'ni mana qanday цвет deyiladi? Desert 16 Pro Max. Gold akam, bismillahirrohmanirrohim. Tyson tog'ang emas, bu Ali Shop Mobile. Mobile aka mana. Короче, mana tabriklaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bonusiga hammasi qo'shib Hammaga berdi. Предлагать qilamiz. Bir video ko'rib edik, kimda iPhone'i bo'lmasa, мужик emas degan ekan. Keyin so'ng Shu uchun keldi mana akamiz. Keldik mana Mana мужик. Jizamni ukasi bilan mana 16 Pro Max oldi. Mana. Pastga Telegram kanali qo'yamiz, o'tib hammasini narxini ko'rib turasizlar. Kengizlar narxlari Obunachilarga nima deysiz? Foydavi obunachilarga hammaga nima qilamiz? Taklif qilamiz. Мелочёвка mana aksessuar, hamma narsa, Hammasi arzon, короче. Ha? Скидка lari bor. Keyin so'ngra telefonlar arzon. Mana nima xohlasalar qo'shib beradi. Sizlarni желание ngga bog'liq aka mana зарядник, чехол, Стекло, hammasi bonusiga. Наушник lari bor. Hammani Arzon taklif etamiz narxga, Alisher Mobile'ga. скидка si bilan Ali Kelaverasizlar. Shop Mobile aka. Kelaverasizlar. Kelaverasizlar mana marhamat. Короче, Qabadiyonliklar ham, olaman, o'zbekistonliklar ham, qirg'izistonliklarni ham hammani Hammani taklif taklif qilamiz. Kengizlar.